toifa insonlar Allohning g'azabini keltirgan holda yashaydilar. Bular kimlar bilasizmi? Birinchi toifa o'zlarini erkakka o'xshatgan ayollar. Ikkinchi toifa o'zlarini ayollarga o'xshatgan erkaklar. Uchinchi toifa hayvonga yaqinlik qilgan kimsa. To'rtinchi erkakka yaqinlik qilgan kimsa, ya'ni bachchavoz. Birinchi va ikkinchi toifani gapirmasak ham bo'ladi. Ya'ni o'zini erkaklarga o'xshatgan ayollar va o'zini ayollarga o'xshatgan erkaklar. Kunimizda bir qizni yoki bir ayolni erkaklarni kiyimini kiyishi bu oddiy holat bo'lgan. Ya'ni qizlarni shim va futbolkada yurishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. O'zini erkakka o'xshatgan ayol va o'zini ayolga o'xshatgan erkaklarga Allohning la'nati bo'lsin. Hayvonga yaqinlik qilgan inson ham bachchavozlar sifatiga kiradi. Rivoyatlarda aytiladi. Bir erkak boshqa bir erkakning ustiga chiqsa, Allohning g'azabidan arshlar titrab ketadi. Osmonlar ham yerga qulab tushishiga bir bahi qoladi. Shunda farishtalar osmonni har yeridan tutib, Qul huvallohni, ya'ni Ixlos surasini oxirigacha o'qiydilar. Shunda Alloh taoloning g'azabi bosiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuvan ahad. Bu toifalardan bo'lishni, bizni va zurriyotlarimizni Allohning o'zi asrasin. Negaki bu 4 toifa Allohning g'azabini keltirgan holda tong ottirib kun kechiradilar. Charchamayman. Yordam so'ray bilaman. Bolam uchun, bolam sog'ayib ketish uchun. Qizim bolam tengdoshlariga qo'shilib chopqilab yurishini shunchalar xohlayman, shunchalar xohlayman. Oltoy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan, borishga imkonimiz yo'q. Nechinani to'xtatmanglar, to'xtatsalaring ahvol yana ham og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu yamin.